mast holda xotin, bola-chaqani urushib yurish, tushkunlikka berilib uning nafaqasi tashlab qo'yish jamiyatimizga uchrab turibdi. Mana buni hammamiz bilamiz. Buni ustiga ba'zi kishilar mast holda taloq qo'yib, o'zlarini bir qiyin ahvolga solib qo'yishmoqda. Nikoh va taloq masalasida hazil ketmaydi. Mast edim degan bahonalar ham o'tmaydi. Nikoh erkak va ayolni urushdim, qabul qildim degan so'zlar bilan bog'langani kabi, erkakni bir og'iz taloq qildim degan so'zi bilan bu nikoh uziladi. Dinimizda musulmon kishining so'zi e'tiborli, qadrli bo'ladi. Haqqimiz bekorga aytilgan so'z otilgan o'q deyishmaydi. Ilmiy jihatdan isbotlanishicha, ichkilik va giyohvandlikka berilganlar ichida befarzandli va nogiron bolalar tug'ilishi ko'p kuzatilgan.